Onamga olib bordim to'rtta kulcha non. Bolangga olib bor dedi ya onam. To tonggacha yig'ladi osmon, uning bilan yig'ladim men ham. Ko'zlariga tikildim qarab, bu ko'zlarda turardim o'zim, sochidagi qormidi, yo Rab, qayerlarda edi ya ko'zim? Kimlardandir xabar olaman. Ish ham qursin, yumush ham qursin, men notavon yomon bolaman. Onajonim ko'p umr ko'rsin. Men negadir asal olmadim. Yo olgani yo'qmidi pulim, kimlargadir sovg'a bir quchoq. O'z onamga yo'qmidi gulim? Allakimga qilgan sovg'amiz hatto ochilmaydi, pisand bo'lmaydi. Xursand bo'lsin deya tuqqan onamiz bir juft paypoq olish esga kelmaydi. Men notavon, buyuk notavon, yolg'izimsiz otamdan qolgan azizimsiz mening onajon, dardlar tortib charchagan, tolgan. Opa ukalardek kechirdik hayot. Xuddi opamdayin ahvol so'raman, siz meni volidam, onamsiz hayhot, men sizni judayam yaxshi ko'raman. Onamga olib bordim to'rtta kulcha non. Bolangga olib bor dedi ya onam. To tonggacha yig'ladi osmon, to tonggacha yig'ladi osmon. Uning bilan yig'ladim men ham.